bizni ko'tarishdir bu oliy maqsad. Bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab. Biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya. Hamma dardingizga davo kulgu terapiya. Biz faqat kuldiramiz, kuldiramiz, kuldiramiz. Tashvishni so'ndiramiz, so'ndiramiz, so'ndiramiz. Yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz. Borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz. Bizde de meditsina oqsagan, meditsina unaqa yaxshi emas deb. Bitta ko'rsatib oldim, qo'ltiq tayyor yurgan odamni sakri yurishini qaranglar. Gap so'zi. Bizde de meditsina zo'r. Gap so'zi. Rahmat sizga doktorim. Boyoqqa turib bordi. Meni davolagan mana shu inson bo'ladi. To'g'ri, san'atkorlarimiz ichida eng o'zini bosib olgan. Ha. Juda ham bir og'ir baholim. Azizlar, siz xuddi hurmat qo'shib paytdim. Uyg'onib ketadi ikkitam. Sizlar hurmatli, hurmatli do'stlar. Sizlar bugun mana bosilgan va bosilmagandan ijro tomosha qildinglar. Gap yo'q. Gap yo'q. Nargiza Azima, boringizga shukr, rahmat. Rahmat. Biz bugun ot raqsini tomosha qildik albatta. Lekin kimlardir ponyini raqsini ko'rsatdi. Nargiza xonning keyin kelishlariga biz ikkita o'sha hali dorvozlarni otidan bala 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 yuraveradi. O'shani olib kelib qo'yamiz. Qo'yilma, biz men pony bo'lishga roziman, lekin sizlar mana shu ikkalasiga qarsakilarni aymang. Ayniqsa Ma'murjonga, Ma'murjonga. Ba'zan Dilshodbek o'zining ishlari bilan kela olmay qoladi. Ko'pchilik kelmasa ham, lekin mana shu kuldirgupda ishlayotgan shu. Lekin bugun ko'p ko'rgan olim otlarimiz ham bor. Yo'q. Ha. Baraka toping. Olim otlarimiz bor, nodir otlarimiz bor. Oho.
aziz otlarimiz bor. Aziz otlaringiz bor. Aynan hammasi menimcha. Ulug' otlarimiz bor. Ulug' otlaringiz borligini bilaman. Lekin bular ikkita eng zotdori vali otlarimiz boshqacha bor. Ha. Chunki vali otlar devorni nariyoqda poyga bo'layotganini biladilar. To'ppa to'g'ri. Va bilasizmi? Hammasi ham otlarning maza qilib chopishi bu tarixdan Huvaydoga bog'liq bo'lgan. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Ko'rsatuvni boshlagim kelib ketyapti. Salomlash kim? Nima deysiz? O'tirganlar bilan gap. Nima deysiz? O'tiraverayim. O'tiraveraymi deyaptilar? Yo'q, hozir olib chiqib beraman mana shu yerga. Sog' bo'linglar. Nargiza, rahmat kelganingizga. Qarsaginglar Nargizaga. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun mana kuldirgup ko'rsatuvni bosh men bugun boshlovchiman ha. Bugun Valijon aka. Yo'q, bemalol. Yo'q. Bemalol. Yo'q, bir ikki marta haliga men olib borib o'rganib qo'yibman. Shu kuldirgup boshlansa. Iltimos qilaman sizlardan. Sahnadan yo'qol degan so'z bitinglar, aytib yuboringlar. Men bu gapni gapira olmayman Valijon aka, umringizda. Sahnadan yo'qol. O'zim umuman sizni sahnadan emas, san'atdan yo'qotgim kelgan, lekin odam. Hech qachon. Menga qaramanglar bunaqa masala bo'yicha. Hech qachon aka? Hech qachon. Siz shunchalik qilayotgan ishlaringiz, mahoratingiz, mehnatingiz bizga yoqyaptiki, siz shunaqa sahnada yuribsiz. Boringizga shukr aka. Rahmat. Rizo bo'lsin. Maylimi? Boringiz. O'z ixtiyorim bilan ketsam. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz teletomoshabinlar, sevimli telekanalini ashaddiy muxlislari efirda kuldirgup. Ala. Assalomu alaykum, kuldirgupga xush kelibsizlar. Qadamingizga qasamlar bo'lsin. Ha. Endi bu yoqdan boshlab, bu yog'iga endi bizani kuldirgup ko'rsatuvimiz formatlari o'zgargan holda, har doimgidek bir tekstda sizlar yodlab olganingizdek bo'lmaydi hech qachon. Shundoq ekan, hozir Ma'murjonga ham surpriz, o'tirganlarga ham surpriz. Men hozir sahnamizga Valijon Shamsiyev, Ulug'bek Xolmedov, Huvaydo xonim, Aziza xonim, Nodir hammalarni taklif qilmoqchiman. Marhamat. Kelinglar. Yangilik, yangilik. Azizlar, yangilik. Olimjon, chiqing. Olimjon, keling. Haqiqatan. Xo'p, o'tirgan mehmonlarimiz, ana endi sizlarni yordamingizga kerak bo'ladi. Bitta mikrofon berib turasizlar. O'tirgan mehmonlarimizga bitta dona mikrofon ovozingizga tushishi uchun. Nargizaxon, shuni uzatib yuboring, iltimos orqaga. Hozir sizlardan iltimos. Bizaga ertak qahramonlarini sizlar aytib berishingiz kerak bo'ladi, kim kimligini. Yovuz ertak qahramonlardan bittasini aytinglar hozir shu yerda. Yovuz. Qormalikasi. Yana. Gargamel. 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 Ulug'bek Gargamel bo'ladi. Haligi sumurchilar bilan. Gargamel sumurchilar dushmani. Sehrgar, Yovuz sehrgar. Yovuz sehrgar. Senga aytdim ha deb, ani kinoni ko'raverman, multfilm ham ko'rib turgan. Ha, qarang. Gargamel qormalikasi. Ana endi haligi qormalikasi. Xola, qish tugadi, o'tib ketdi. Og'ayning o'rgansa quloqim eshitmabdi. Xola, yaxshilardan yeting ertangni, yaxshi qahramonlardan, yaxshi. Yaxshi kim? Malika bo'ladi. Yana. Yaxshi. Qormalika deng. Qormalikasi. Uni Buratina. Buratina yaxshi. Buratina Buratina. Bo'ladi. Voy qo'ying ko'rgisi, rahmat. Bo'ladi. Qimmat. Kim Buratina? Qimmat. Huvaydo kim bo'lsin, Huvaydo? Men Buratinami? Siz Buratinasiz. Aytib qo'yinglar, faqat qarab qo'yinglar. Buratina. Men bitta narsa aytaman, agar rozi bo'lsanglar, Huvaydo xonim qizil shapkacha bo'lsalar, nima deysizlar? Qizil shapkacha. Bo'ladimi? Bo'ldi. Aziza xonimga Malika Safiya. Malika Safiya. Shunaqa orzu qilganman shu. Nimaga bitta faqat bo'g'irsoq o'xshatishadi. Nima oz kim dedi? Malika Safiya. Kim u? Kichkina qizcha Safiya degan. Pishiruvmi? Yo'q, pishiruvmas. Pishiruv. Bo'ldi, Malika Safiya bo'lmasam ertak bo'lgandan keyin o'rmon bo'ladi-yu. Nodir daraxt bo'lsin. Daraxt. Bo'ldi. O'rtada daraxt. Nodir yashil kiyib kelibdilar. Daraxtga yaqin. Faqat xohlaganingiz. Gapirsangiz ham bo'ladi, harakatdan bo'lavoradi sizga. Men shu
ارتی صحنه سنه ریسور من. من ریسور من. این ما اول لپتاپ تام بودن استانو شنی چون این آن سال نوزم گا آوردم بوده ارتی چ کمپر مامور جان از بخال میده بولاله. کندوزم هکی بوده چی؟ مامور جان. خخلگان ارتگینی ایتاده خخلگان ارتگینی که سلان تقده. وای داد. سلان شونه این اول بیروشیل کیره بولاده. خلاص دقت مرکزی لده جنی چه ارتگ. مرحبا. مامور جان. حالا بار، حالا بار. السلام علیکم بالا جالارم. بگون من سیزلرگه عجایب بر ارتک ایت برم. کتاب تن اوزم اوکب که چسبلا اخلامدم. برام غلط ارتک نام نمیدیس؟ جنی چه ارتک؟ جنی چه ارتک کن؟ حاضر باشیم. بر بارکن بر یوغا کن. قدم قدم زمان ده قاب قرا ورمان ده بر ایز که درخ بارکن درخ درخ ارتگه چک ارتگه ارتگه چک درخ های درخ نه یشگنگه 100 یل ده آشبت درخ کرمه یعنی قامبت راست کرده. آنه درخ عمر ده حیات کورگلر نه. مینو تاگم دند مالا بو مگا. نه دیگه. برکن درخ تله چکب. درخ کچام مینم چاپلر کیم من دیگه فکر بلن. یشب جانه گتی کت. زیر کت منم بر چاپل بر سورم. یا که مینم بر چرایل بر تنبورم. وقتی بومسام نایلر یه سالشین خخلایم شو چه مینیم چپسین بود شون چه کیسلرات بیرونم یت هدسلرگه آدم زاد مینه چپینلر درگن جاید درخ نه بر یاوز گرگمیل کیپت وای یه نگار گرگمیل درخ که خراب ترپ درخ گرگمیل درخ که خراب کلدم کلدم قانه مشکین یو بو سفر مشکی یه واردم مشکی دیه واردی یه واردم اصلا مشک سانه ییش کرده گذا بار من یه قرار منه چاپی لذت کن میسن شنید کدیپ من لکن سینه چاپشین نخواهم مودم تورس گرگمیل در احمد بپرسن یلو بالب و آرخه و تب براتینه یه سپت یخش بوده. یخ یخ یخ. زور. اینه یه سمت. آیا؟ براتینا. رحمت سیزگه ارتکچی بابا. بو ارتکته فقط شو ارتکه تو رو کلده گان براتینه ایده. من آلدن کت کوک درخت دیدم. آره. براتینا. بالا جانم، سینه اوز یورتم گه آب کت مخچی من قار ملیک هست، من جان دیم قارمای، بیرگی اینه مزلطه ده براتینه قار ملیک هست، سین من برنم توغر لبیره آلا سم نه فقط برنی اینه، سنه یورگی اینه هم توغر لیمان من ده یپده من ده یورگ یوک، من آخر تخته من، تونکه من شونده قار ملیک هست بلن براتینه گه یورگ کرک بوبته یورگ کرک بوگنه، اوچه اولار تشویشلم بالا جانم من دک یورک لند خم اوزیز اقصیز بلر که یور سانی هم دوالش یورک براتینه بلند براتینه بلند قرملیکه سکت کن چاقده گرگمیل اولان ارقستن یاوز پلالرن اویلگن چکی گیتب ده تورت دیلی پیرشکی گنبلن کتارب قزل شبکه چه کرب گلیب ده ارمانگه ارمانگه کرب گیب ده او نرگیزه خانم خوشقلارن ایتب گیب ده شونده او سیخرلنگن درخت که کزی چوبده درخت اصلی ده شخزاده ایده اونو یاوز گرگمیل بر پایدلر درخت که ایلنتر بگوگن ایده توپ تار من اوشه سی آدم بولدنگ مه؟ من آدم حالا حالا بگوگن ایده حالا درخت من بوسه آل سگینه من آدم که ایلنه من
Men hozir chistok solingan pirojki yeganman. Maylimi? Yo'q, undan ko'ra o'lganim yaxshi. Undan ko'ra qurganim yaxshi. Qurganim yaxshi. Daraxtning tanlash imkoniyati bor edi, chunki u daraxtga Malika Safiya ham oshiq edi. A. Mana shu variantni ham ko'raylik. Malika Safiyani dedi, vaqti yo'q ekan daraxtga oshiq bo'l. La. La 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 la. La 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 la. Voy. Ha. Malika Safiya, Safiya pishiriqlarini yeyib, mana shu ahvolga kelib qolgan edi. Voy, daraxt. Shu daraxtdan o kiyikimga chang'i yasasam bo'lar ekan. Lekin Malika zehrlanganman. Bu to'nka chirigan. Undan qayiq chiqmaydi, faqat er chiqishi mumkin. To'nkaligidan er chiqishiga ishonaman. Shu payt daraxtni talashib, Malika bilan Qizil Shapkacha o'rtasida ozgina kelishmovchiliklar bo'libdi. Qarang, mana bu tomonidan chang'iyasamiz, kiyikimni shoxiga mos bo'ladi. Qarang, qurigan bo'lsa ham chiroyli. Jinni Safiya, o'zi bir, o'zi yarimta chirigan tunuka. Buratina yo'qolib qolgan. Tunuka emas, ma tunka. Tunka. Tunuka boshqa. Ertach kampir qormalikasini, saltanatini, lokatsiyasini tashib beribdi. Bu Buratina ketdi. Yo'q, hozir daraxt shahzodaga aylangani bilan mensiz butun bo'la olmaydi. Mana opamni muz yurak anov muzlatib qo'yganda, shunga kiyik bilan, anov yosh yigit bilan biz chang'i yasashimiz kerak o'rmon ortiga borish uchun. Bor, ketaver, biz yolg'iz qoldik. Chang'isiz qanaqa ketaman? Jinnasan chang'i chiqmaydi bundan. Buni yasayman, buni yasayman, odam bo'lay. Odam bo'lsa. Tezroq o'pinglar, o'pinglar odamga aylanay. Kim bo'lsa ham farqi yo'q. Ha. O'psami? Qaysi biridir? Odam bo'ladi-yu, qurbaqani ham shahzoda Malika o'pganda shahzoda. Qaysi biridir? Qaysi biridir? Daraxti o'sha bitta shohidan o'pdi, qo'lidagi qo'lidan o'pdi. Demak, foyda opam. Daraxt shahzodaga qo'ldan bo'lsa foyda opam. Shahzodaga aylanibdi. Shahzodaga aylanibdi. O'pgandan keyin. Ana, shahzodaga aylangandan so'ng daraxt jismlari ham o'z holiga qaytibdi va Buratina shahzodaga aylanibdi. U esa Malika Safiyani sevar edi, Malika Safiya esa uni sevar edi. Ular bir-birini ko'rib qolib, shuncha musiqa yangrab ketibdi birdaniga. Balaroq qildi. Tushunmadim, shahzoda kim hozir? Shu paytda hincha musiqa pasayib, oldin daraxt bo'lgan shahzoda bilan Qizil Shapkacha biz sizlardan kammizami deb umuman o'zlarini eng sevgan musiqalarga raqsga tushibdi. Ha. Ha. Mana shu qo'shiq ostida bular bir-biridan birinchi bo'lsani olgan edilar. Mana shunday ko'tarinki musiqalar sadosi ostida Gargabel ham o'zi mehrga tovlanib, yaxshi odamga, Qormalika esa yaxshi malikaga aylanib, hamma finalda raqsga tushibdi. Zo'r bo'ldi bu ertakda. Final, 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 hamma. Hamma. Va musiqa pasayib, hamma ertak qahramonlari sekin joylarini egallab olishibdi. Demak, bizda endi keling baribir endi formatni tetugi bilan o'zgartirib tashagandan keyin ozgina baribir eski formatda ham qolish kerak. Qolish kerak, bo'lish kerak. Ozgina eski formatda ham qolish kerak. Shuning uchun yangisidan bor, qarang, yangisidan bor degan sahifaga bor. Va formatni o'zgarganini hisobga olib, xo'p, Aziza xonimni chaqirsak. Aziza xonim Abdullayeva. Yangisidan borga. Yangisidan borga. Formatni o'nga burib turib, bizda turib, Huvaydoga to'g'irlab qo'ysak. Qara. Huvaydo Jumayeva qarsak ilana. Huvaydo Jumayeva. Bu undan keyin bo'ladi sizga to'tgan yangisidan bor. Keling. A
Assalomu alaykum. Men anaqa kuldirmoqchi emasman. Prosta hozirgi kunda hozirgi meni asabimga tegadigan, nafaqat meni, barcha shafyorlarni asabiga tegadigan narsalar aytib beraman. Xo'pmi? Xohlasanglar kulinglar, Dilshod aka, siz qattiq kulmang. Xullas kalam qizlar, qizlajonlar, hamma mashinani haydovchisi ham erkak bo'lavermaydi. Ichida ayol haydovchi ham bor-da. Peshoxotda o'tayotganda ayniqsa, ha? Tezroq o'tinglar, iltimos. Yaqinda sal qoldi bor-ku, erim meni unutib yuborishiga. Mashinani yonida o'tiribman, erim rulda o'tiribdi. Bir qiz shunaqa peshoxotdanmi, peshoxotmi, shunaqa to'r etib, piyodalar o'tadigan joyda o'tyaptilar endi. Haqiqiy piyodami? Haqiqiy. Men o'yladim, u zebra chiziqlarini mana shu qizni o'zi chizgan dedim, bor-ku. Ko'chani o'ziniki qilib olganda tez ham o'tmaydi. Shunaqa endi burni osmonda mana shu mashinaning ichida hamma erkak menga oshiq bo'ldi deb o'yladi u. Shunga ishondi u chalpak. U bilmadiki o'sha mashinaning ichidagi erkakni xotini borligini bilmadi. Peshxotlarning kushandasi o'tiribdi mashinaning ichida. Ha. Ma, yo, ma erkak ovchilariga men aytmoqchi bo'lgan qizlar iltimos, hamma mashinaning ichida ham erkak haydovchi emas, ayollar ham bor. Aha. Men ayol masakamman men. Haqiqiy ayol peshoxotda, nima piyodalar o'tadigan yo'lakchada o'tadiganlar ekan. Ana nazokat. Ana. Ana mehr. Ana sadoqat. Men dars oldim ulardan. Erim aytdi, mana qara dedi. Mana men nima ko'ryapsan dedi. Bir megajin o'tayapti dedim. Yo, megajin emas u dedi. Mana iffat dedi. Mana sadoqat, mana nazokat dedi. Mana men degan erkak dedi. Lop etib yaxshi ko'rib qola uni dedi. Mashinani eshigini ochmay tushgan odam ko'rganmisiz? Aynan. Voy o'zat sizdan. Men bilmay qoldim, men qanday tushib qolganim, mana qizni oldiga qanday borib qolganim ham bilmadim. Bo'lmasa nima edi, mana laboymi, aboymi kim? Qora, qora, qoradan meni erimga sevgi xor qildi, erim ham javob qaytardi, meni erim unutdi. Ana. Eshigini ochmay tushib bordi mana qizni oldiga. Ana, mana qana. Dedingiz. Dedingiz. Bu odamni xotinni tirik dedim. Oh. Qani dedimi? Mana qora mashinaga ishonma dedim. Buniki emas dedim. Siznikimi dedi? Meniki emas dedim. Davlatniki kredit dedim. Uzyapmiz oyma oy dedim. To'rtta bolasi bor. Umidvor bo'lma, shuncha narsadan orttirib senga baloni ham qilib bermaydi dedim. Dedingizmi? Voyay. Dadasi dedim. O'ylamang. Husni jamolim kerak bularga deb o'ylamang dedim. Naqtidan qurug'idan bermasangiz basharasini ham ko'rsatmaydi dedim. To'g'ri aytibmanmi? Aytdingiz, to'g'ri. Yana bir bor azizlar, buni Nosir aka kesam kesmaydim, bilmayman, men juda iltimos qilaman. Piyodalar o'tadigan joyda ayollar sal tezroq o'tinglar, iltimos. Sal qolsa zaks qilib to'y qilib yuboradigan darajada sekin o'tyapti-da. Rahmat, meni kishi. Erini shunday himoya qila oladigan sizdek piyoda shunoslar bor bo'lsin. Ancha-munchalar piyodalarni bunchalik tushunmaydi. Antipiyoda. Antiradarni bularning antipiyodani birinchi marta ko'rishimiz. Sizdek antipiyodalarni hamma mashinani ichiga o'rnatish kerak. Aynan. Yaxshi, bitta to'ldirma keldi hozir, shularni eshitib o'tirganda. Bitta to'ldirma keldi o'sha mashinada o'tirib. Ana sadoqat, ana nazokat, ana otasidan chiqib qoldi. Latof. Xo'shbo'y. Eski farmat deganingizga shartlarimizni davom ettiramiz va bizda yangisidan bormi sharti? Ha. Valijon Shamshir. Demak, farmat o'zgargan holda eng yangisidan bormi degan shartimiz. Valijon Shamshir. Haqiqatan boringlarga shukr, Dilshodbek Ma'murjon, sizlarga bo'lgan mehr muhabbatim hatto meni tushlarimda ham ayon bo'lyapti. Hozir Huvaydoxon chiqib o'zini fikrini aytdi. Kelinglar mana shu ko'rsatuvni kuldiradigan emas, bir dard aytadigan ko'rsatuvga aylantiraylik. Mayli. Maylimi?
Mayli, men shu dardimni aytgani kelganman bu yerga hozir. Marhamat, marhamat. Men o'zimni tanishtirsam. Men Valijon Lo'xman. Lo'x. Nega tanishtirasiz? Taniymiz aka. Marhamat. Bu lo'x degani yomon emas. Ha. Loladek. Ha. O'zini himoyalamaydigan degani. Ana. Loladek o'zini himoyala olmaydigan inson. Lo'x. Maysadekmi? Unda mo'x bo'lib qoladi. Valijon Lo'xman. Chunki men boshimdan o'tgan dardimni qayerga bor aytishni bilmay kuldirgupga keldim. Boringizga shu. Men azizlar anchadan beri piyoda yuribman, Argizaxon. Shuning uchun boya siz qo'shiq aytganingizda ot mingim keldi. Ot mingandek sakradim. Va mashina olmoqchi edim. Agar adashmasam, ko'chada turgan qop-qora Prado sizniki? Sizga bo'lgan hurmatim qanchalik ko'targan hissesigan bo'lsangiz. Shu Pradoni Valjon aka, men sizni shunchalik hurmat qilamanki, shuncha yillik xizmatingizni hurmat qilganimdan shu Pradoni kalitini sizga berib yuboraman, deya olasizmi? Ishonaman. Ishonaman sizga. Shunday deya olasiz. Ko'zlaringiz aytib turibdi, haqiqatan. Mana, Pradoni keltir, oling. Faqat kalitini berishadi xolos menga. Yaqinda bo'lgan voqeani aytsam, Dilshodbek. Marhamat. Eshitdinglarmi? Pradodan keyin yomon ketadi. Nargizaxon. Men mana shu Prado mashinasini yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rmay, men o'lay. Haqiqatan o'tgan safar kelganimda mana shu ko'rsatuvga kelganimda qo'ltiq tayoqda kelgandim. Va sog'aydim, doktorlar yaxshi qaradi menga. Va kunlardan bir kun o'sha qo'ltiq tayoqni uzoq-uzoqlarga uloqtirib tashladim. Qutuldim. Mashina olmoqchi bo'ldim. Bir yaxshi mashina olib odamlarning xizmatiga bormoqchi bo'ldim men lo'x. Va bozorga borarsang ularmiding deydigan odam yo'q. Lo'li Nodir. Shu kunlarda sizdan ham xor bo'ldim. Bozorga bormasdan mana shu O'likdan sotib olaman dedim. Va qarasam 30 ming AQSh summada 35 ming 38 ming 42 ming ko'rgan Pradom 17 ming turibdi. Nimaga men qo'ng'iroq qilmasligim kerak? Qildim qo'ng'iroq. Dilshodbek qo'ng'iroq qildim. Oldin jiyanimga aytdim. Jiyanim ham meni haligi amaki shunga qilaylik bosish kerak. Bu bunaqa arzon qo'yilmagan kecha o'tgan kuni qaraganimda yo'q edi dedi. Bosing dedim. Men uyqusirab turgan edim o'sha paytda. Qo'limga telefon oldim. O'zing qildib berdim unga. U ham telefon qildi. Alo, Prado sizlarnikimi 17 minglik dedi. Da, da, o'rischa gapiruvdi. O'rischani bilmasdi jiyanim. To'g'ri, amaki meni tilimda gapirmayapti dedi u ham. Meni tilimda yo'q. Majbur bo'ldim olib gaplashishga. Alo dedim. Men hamma tillarni bilaman u. Men axir hamma tillarni biladigan lo'xman u. Lo'x bo'lsangiz ham bilasiz. Bilaman, bilaman men. Men tilga lo'x emasman. Men pulga lo'x bo'lsam ham tilga lo'x emasman. 2800 ko'rinyapti ko'zimga. 2700. Qo'ng'iroq qildim, alo dedim. Da dedi u. Это правда вас dedim. Это правда вас. Это правда. Ваш dedim. Да dedi u. Вы кто dedim. Я покупатель dedim. Покупатель dedim men o'shunda. Aksent. Покупатель dedim. Agar voqea nima bilan tugashini bilganimda lo'x deb tanishtirardim o'zimni. Я как покупатель dedim. Да сам. Спасибо, что позвонили. Я чем могу помочь тогда?
Никакой помощи не надо, дедам. Мне правда надо, дедам. Действительно, это 70, дедам. И 17, дедам. Никакой помощи. Он едет, дедам. Он едет, дедам. Да, да, да. Почему я продаю, вы знаете, дедам. Я там была, когда мы сот едкан. Конечно, нет, дедам. У меня мама в больнице, деда. Мама в больнице, деда. Ой, да еще одна шунга. Йога, дедам. Больнице, больнице мы, дедам. Русча габриэпт. Через габриэпт, яна. Я могу посмотреть ваш продукт, сам. Да сейчас в Зизахе он, деда. Сот, учерм сот льюл. Радар лкосе стор сот. Ой, лепан. А как могу посмотреть, дедам? Сам, нет, уже вы опоздали, деда. Уже клиент едет, деда. Келеп, деда. Через полчаса здесь будет, деда. Опоздали, деда. Койп, койп. Хапсалам пыр болды. Шо пырли кетчо косам болмас мыды? Көйнім соғыды. Узым ишларымнан чағып тұрсам, 6 дакикадан кейін телефон қылды. Брат мой. Мен ондақы жүрей тамеймін. Олар менге қылды. Брат мой, деді. Мен брат болып қалдым онге. Мама балына. Ани апаздывает, олар кеч қалыпты. Онам ағыр ахвалда. Шунақа жиғылатты мені. Онам ағыр ахвалда. Илтимас деді. Агар деді, хазыр сен деді. Закилат әлігені, нөмі берадыған болсен, пүл берадыған болсен деді. Машина твоя деді. Ана. Если закилат отдаш деді, машина твоя, забери отсюда деді. Мен лохману. Могу платить, дедам. Енді рахмым келіпті, торысы, Дұршатбек. Мен онақа әліге арзанге сату алыш үшін мәс. Оша, аблақны, нама фірбігарны... Күңілчәң лоқсыз, құрлас. Күңілчәң лоқ. Күңілчәң лоқ, ману онасыны ойладым. Моя мама очень тяжелым состоянии. Если сейчас ты будешь заклад даст, машина твоя забери, еще уступлю, деда. Шунаманым я русчана, уступлю, деда. Арзанрақ қыламан, деда. Менді енді қуанышты көрсез. Лекен бір томаны сауап қылеппан о. Онасы қиналы япты оны. Мен оңға ярдан бермақшы болдым. Ба дархал, бұрасай карту, дедім. Номер карту, дедім. Какой я, да? Он бұрасал. Ташады картасыны. Дияным білан, Амаке деді, қарайын деді, сіз халық дуа қыған, нұма дейді, ұқда құш көрген инсансыз, қарайын 5-6 күнден бері башқы машиналарды амаяты өтес деді. Екі кіше кәнсілі да өйірді? Енді, жияным білен бардым, сорадым, сқыл қанады сатттадым. Брат, мұны көні нәді деді. 700 давай деді. 700 доллар сұрады. Янымды, нұмайды барып, сомге айлантырып, картасыға ташадым. Өзбек карта, халайық өзбек карта, өзбек телефондан қоңғырақ қылыпты. Өзбек, жызақ, бір қадам! Шында ташап бараман дедім, шында ташадым, чықтым да, алло, я бұрасал, 700 дедім. Я бұрасал, сам, да, деді, яна айол кіші. Это кто, сам, я супруга, деда. Где Дима, деда? Сам, он плачет, маму плохо. Сколько бросали, деда? 700, деда, 700, деда, сам. Почему 700? Аж 2700 надо нам, деда. Какой 2000, сам? А если дорога, и на кымату, деда, аптали, дуар, кымату. Он нам на посоламе, апта, хайна нам на посоламе, апта. Усты, ягла, вот, раптерам. Брат, помоги, вручай нас, деда. Деда. Енді мен енді халеген, шынақа бір көзімге халеген рус анас көріні епті. Бетчара ұятып көй кәді. Мен ярдан бермесем, кім ярдан береді өнге? Топеймі? Топтым. Қайтып кірдім ені. Банке кіріп, кімін ташадым. Ташадым ек кімінді. Тепеге тені чықтым. Вот, посмотрите, там видно да денгейді сам. Брат деді. Он плачет. Ай, ол шынақа еғіліпті, онда боларам бар. Вот смотрите, помоги, шо, тысячы, помоги, деді.
yosh bolalarda ovozi ham chiqyapti-da. Tez yet dedim men, mine dedim ves Uzbekistan znayt. Olib kir dedim, nimaga dedim, o'sha doktorga olib kir dedim. Tushuntiraman dedi. Hozir men uje chiqdim bankdan, yo'lda ketyapman dedim. Ber dedim doktorga, ham shuni bitta doktor ayolga berdi. U ham это ваши проблемы dedi. Chiqqandan keyin yana yordam bergim keldi. Lekin yo'q dedim. Men dedim yetib boray ekan, xohlayman pul beraman. Yo'lga chiqdim. Ancha yurdim, yonimda o'g'lim bordi, kuyovim. Yurgandan keyin dada sizni tepishdi dedi. Yo tepgan yo'q dedim men. Qanaqasiga tepgan yo'q dedim. Axir ona yo'q dedim bu dedim. O'sha yerda ekan mana lokatsiya ham tashlagan dedim. Lokatsiya bo'yicha 3,5 soat yetib borishimiz kerak edi. Nargizaxon 5 kundan beri ko'zimga prado kiradi. Tushimga prado kiradi. Yo'lda ketyapman. Yig'layapti haligi. Davay brat, kavonibudi, pozvani, seni butun O'zbekiston biladi deding-ku, birorta og'ayningdan nima qil, artistlardan bir xayolimga Dilshodbek keladi, bir Ma'murjon keladi. Lekin kuyovim yo'l qo'ymadi. Qo'ying, qo'ming, dada bu yoqqa qo'ying. Nima qilaylik, boshqacha men telefon qilib ko'ray dedi. Yo'q, qarang yig'lashini dedim. Hali bola shunaqa yig'layapti. Hali bola erkak kishini yig'laganiga odam chidolmaydi. Brat, pomogi. Keyin kuyovim dada, dada iltimos bir marta qo'ng'iroq qilishga iltimos yordam imkon bering menga dedi. Kuyovim, qiling dedim men. Jag'lim chiqib ketdi kuyovimdan. Ishonmaganiga-da, qani ona yig'i o'layotyapti, o'layotdi dedi. Men shu savob qilyapman. Haligi yig'layotganini qarangda. Brat, papa. Mamagi. Кроме моей матери в жизни у меня никого нет. Что у вас скрипты да яда? Никого нет, это ж больная бурку есть. Жена их там. Мама на алтарь на сама стула. Да, да, никого нет. Она мукада. Брат, с тобой мы до конца жизни, мы братьям останемся. О, топ там. До конца жизни братьям останемся, дьяпта, да? Помоги, брат. Это для продов мне, для, это мне железо, давай помоги. Это мама же мне, мама. И еще я хотел тут шупа, я чина трубкан ходим, да. Шахбас бьет, кушай, мы скидываем, ну, да, ты же на конкурс. Алло, это хозяин Прада, да? Нарядный. Да, у меня есть Прада, да. У меня есть Прада, 17-го. Шуля, да. Yuragim tog'onimga tushib qoldi. Shoshmadim. Shoshmadim, boshqada gaplashing desam. Gaplash, hozir shoshmay turing. Cheres Telegram deydi. Telegram deydi. Nima deydi? Nima deyapti? Nima kelyapti deyapti. Xaridor kelyapti deyapti. Bir xilda ssenariy, bir xil. Xaridor kelyapti deyapti. Xo'p, nima deyapti? Shoshmay, men kallam ishlamayapti, qabul qilmayapti. Nima deydi? Shoshmay. Qancha dedi zaklat tashlang deyapti. 700 deyo tamom bo'ldim. Bir xil ssenariy. 700 dedi. Lekin men o'sha paytda o'zimni bosdim. Chunki men lohman. Va bosdimda Shahbozbek o'g'limga qarab Toshkentga qayting dedim. Qaytdik Toshkentga, to'g'ri ichki ishlarga kelib. Telefon qilganmiz, kutib olishgan. Akalar, mana shunaqa bo'ldi, mashina olmoqchi edik desak. Navbatga turing dedi. Xuddi shunday. Nima dedi ular? Faqat ismini aytmadi-yu, hamma voqeani o'zlari aytib berdi ichki ishlar idorasi. Hurmatli teletomoshabinlar, bizni ko'rib turganlar, ogoh bo'linglar. Bunday aldovchilar, kibr jinoyatchilar juda ham ko'payib ketgan. Ular hatto ichki ishlar idoralari xodimlari ularni qaysi mamlakatdanligini ham bilishdi. Ular bizning mamlakatda emas ekan. Boshqa mamlakatdan turib, bizni oddiy sodda xalqlarimizdan kelib, biz choyney sotib, u narsa, bu narsani arzonga sotib turib, telefon nomeringizni bering, bitta telefon pasportingizga olib bering deb, 100 ming, 200 ming berib, karta ochib bering deb, ularni ochib olib ketib, bu ishlarni qilishyapti. Hatto yana qo'ng'iroq qilishyapti keksa onaxonlarga, qo'ng'iroq qilib, men tergovchiman, bolangiz avariyaga uchradi, sizni bolangiz hozir kimidir hayotiga xavf ostiga soldi, o'ldiryapti. Ya'ni u komada yotibdi nariga tomondagi. Shuning uchun tezda yopishimiz kerak bu ishni yoki paloncha pul kerak uni kasalxonasiga deb keksa onaxonlarni aldab ketyapti bu kibr jinoyatchilar. Shulardan ogoh bo'ling deb dardimni aytdim xolos. Yangi Istanbul sahifasini ochamiz yana bir bor. Bizda esa kuldir. Cin.
Rahmat, salomat bo'linglar. Yana bir bor avvalambor assalomu alaykum deymiz. Endi tayyorlanish jarayonida hozir go'zallik to'g'risida juda chiroyli chiqishimiz bo'ldi. Men qo'shiqchilarga e'tibor berdim, keyingi paytlarda qo'shiqchilarimizning so'zlari hali g'alati bo'lib ketyapti. Hali janzipanzi, depansi piyare kartahi, o'zbekchani to'g'ri gapir. Undan ko'ra mana shunaqa bo'lib ketdi. So'zlar o'zgarib ketdi, haqiqatan. Lekin men bitta qo'shiqni eshitdim, men tan berdim. Hofizga va qo'shiqchiga tan berdim. Ustoz san'atkorimiz Oybek Hamroqulov bir qo'shiq aytdilar. Endi qizni shoir shu darajada ta'riflagan. Qolqon bo'lar ekan-ku mana 90-60, 90 modak yoshda demasdan ta'riflasa, qizni qarang, so'zlarni qarang she'rda, juda go'zal. Hay hay bu qiz qomati Sirdaryo qamishidan, ko'zlari rang olmishdir forishning kishmishidan deyapti. So'zni qarang go'zal, ayolni qizni qomatini ustoz qarang. Ey qamishga o'xshatyapti. Qamishni bilasiz, nihoyatda go'zal. Uzun, tekis bo'ladi. Men barglar mamda qilib turgan xuddi nozlanib turgan qizga o'xshaydi. Keyin eng zo'r tomoni qamishdan nay yasaladi ustoz. Nay. Endi shu darajada chiroyli ko'zlari rang olmishdir forishni kishmishidan deyapti. Demak, u qizni ko'zlarini forishni kishmish uzumiga o'xshatyapti. Zinat qop qora, ko'zlariga linza taqilmagan. Kipriklar narashivaniya qilinmagan. Tabiiy juda chiroyli. Keyin suv chashmasi suvidan yuzlarin tiniqligi bobotog' kiyigidan sho'x kiyik qiliqligi deyapti. Voy, o'ylay. Nima deysiz? O'zi meni ta'riflab qaradi. O'zingiz rosa. Qarang, suv chashmasi suvidan suvdi, chashmani suvidan yuzlari tiniq deyapti. Znach, uni yuzi ana barjom, gidrolayf, neslilardan ham tiniqda. U yuzga shpakilovka surilmagan. Hozir nihoyatda aya shunaqangi ayollar shpakilovka ko'ryapti betiga. Shpakilovkaning qalinligi mana shunday bor. Bo'tdi yo, bo'tdi yo, unaqalar yo, bo'tdi. Bo'tdi yo. Bu yerda yo, bu yerda yo. Shunaqa uryapti, endi shpakilovkaning qalin. Anoki ko'chada ketsang bir ayol ketyapti. Qoqilib ketuvdi, bet tushib qoldi. Sezmadi hech narsani. Yana yurdi. Shuna betni olib uzr kechirasiz opa, mana sizdikimiz. Voy o'lmasam yana tushib qoldim deb qaytib betini kiydi. Ayt uzr kechirasiz opa, necha yoshsiz? Topingchi dedi. Ya uzr sal qiynalyapman. Toping, harakat qiling, qanaqa erkaksiz, toping. Uzr sal qiynalyap, bo'pti yordam beraman dedi. Xo'p, yordam beringizsa qizim bog'chaga boradi dedi. Aytdim, qizingiz bog'chada zavidishimi dedim. Yo, nihoyatda endi keyin lablarini olligi parketni gilosidan durkulligi zomintoq archazor havosidan deyapman. Lab endi qarang, demak bu lab hali botoks deymizki biz hali erkaklantirib botoks qilinmaganda lablar shirilmagan. Tabiiy parkentni gilosiga o'xshatyapti. Endi botoks lablar shirilgan qizlar bilasiz, endi nihoyatda go'zal bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar, omonmisizlar, tuzumsizlar, ishlamay yaxshimisizlar, omonmisizlar. Teppa lab ishlamaydi. Ukol uravergan nerv o'lgan. Ha-ha. Kechqurun uxlayotganda ham skvozniyak pashsha kirib zapravkaga chiqib ketaveradi. Ishlarsam, ha-ha, turaveradi. Botoks qilingan qizlar endi bitta plus tarafi ham bor ekan. Plus taraf bor ekan, botoks qilingan qizlar suvda cho'kmas ekan. Men qoyil qolgan joyim shoir ham qizni taraflayapti. Ham turizmni rivojlantiryapti. Ilohim ayollarimizni tabiiy go'zallik tark etmasin. Doimo go'zal bo'laveringlar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Ha ha ha. Ha, mana shu qarsaklarga endi o'rganayotgan paytimizda afsuski bizani vaqtimiz tugab qolganligi haqida rejissyorimiz juda ham jahl bilan bizga eslatdilar. Chunki Semli telekanalida bundan-da zo'r, bundan-da quvnoq, bundan-da qiziqarli ko'rsatuv yo'q. Shuning uchun ajoyib bo'lgan ko'rsatuvga biz navbat berishimiz kerak bo'ladi. Darhaqiqat Dilshod aka to'g'risini aytyapsiz. Hozirgi vaqtda kuldirgup ko'rsatuvidan keyin menimcha sevimli kanalni sevimli tomoshabinlari biz bilan qolishadi. Yana ko'rishguncha deb qolamiz. Omon bo'linglar, rahmat. Ko'rishguncha.
bizni ko'tarishdir bu oliy maqsad bizda o'zgacha yo'nalishlar davolansin asab biz bilan zoyi ketmaydi ishoning har soniya hamma dardingizga davo kulgu terapiya biz faqat kuldiramiz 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 tashvishni so'ndiramiz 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 yangi iste'dodlarni ham birga kashf etamiz borgan sari ko'nglingizdan joy olaveramiz